assalomu alaykum qadrli yurtdoshlar mana hozir yeah, uh, sizlarga ссilkani qanday qilib olib instagram tarmog'iga qo'yishni o'rgataman buning uchun youtube kanalizga -e kirasiz mana youtube kanal youtube kanalga -e kirib o'zingizni video Moy kanal e, bu yurdan lubiy bitta videon tanlaysiz mana agar mana shuni videoni tanlaydigan bo'lsak mana tanladik endi buni ssiлкаsini qanday olamiz pastda layk bosilgan qtrlar tog'risida поделиться degan joyi bor mana shu поделитьсяni bossagiz agar поделиться mana bu yerda kop ссылка degan joy bor mana shuni bosasiz ko'p iлка yana bir narsani aytib o'tayan mana shu yerda kimdan kim shitsa qilishni xohlasa mana новый bo'lsa agar bu yoki bundan boshqa videolarni ham xuddi shu orqali сообщиa qilib o'ziniz kanalingizga qo'yishingiz mumkin lekin сообщиво qilishni tavsiya qilmayman agar kanalingizni boshqa kanallarni videosini h qiladigan bo'lsangiz sizni dahotiizni yetmish foizini qirqib tashlaydi shuning uchun bu narsani tavsiya qilmayman lekin qilmoqchi bo'lganlar shu orqali новый запис orqali qilishi mumkin mana bu endi копировать silkani bosamiz bu silka копировать bo'ldi endi bu yerdan chiqamiz chiqqanimizdan keyin instagram kanalimizga kiramiz mana instagram kanali bu yerda instagram kanaliga kirgandan so'ng mana редактор profilga kirganingizdan so'ng mana shu yerga mana bu yerga z mana vistavit deydi mana shu vistavitni bz men o'zi avval qo'yib bo'lganman vistavitni deb bossangiz boyagi narsani копировать qilinganda bu narsa kelib shu yerga tushadi vistavit shu yerga tushadi e keyin profil bu yerga tushgandan so'ng agar siz kanalingiznigi yuzini o'zgartirmoqchi bo'lsangiz mana rasm qo'ymoqhi снимать foto profil mana bu yerdan kirib turib новый foto profil. xohlagan rasmingizni tanlab qo'yishingiz mumkin misol uchun aytaylik mana buni mana bu rasmni qo'ymoqchiman mana ko'rib turibsizmi, yaqinlashtiraman kattalashtiraman mana shunday qilib bo'lsin agar bu rasm qo'yildi mana bu yerda esa har xil ranglari qanaqa nimasi ma'qul kelsa o'shasini tanlab qo'yishingiz mumkin. E aytaylik mana bu menga ma'qul mana dali. bo'ldi buprofilimizga ham nimani qo'ydik youtube kanalimni ssilkasi ham rasmni rasm mana youtube kanali silkasi mana shu yerda chiqib turibdi bu yerdan so'ng yana plyus tarafi shundaki siz podpischiklaringizni qanday qilib ko'paytirsangiz bo'ladi podpischiklarizi ko'paytirisha realni живой podpischik ko'paytirmoqchi bo'lsangiz unda o'zbek instagram tarmog'ida mashhur bo'lgan insonlardi aytaylik e munisa rizayeva munisa rizayeva yoki bo'lmasa agar e, boshqa tarafi ham bor mana bu yerda turibdi e, agent gerl deydi oriol rishkani e, ikkinchi boshlovchilaridan juda yam mashhur instagram tarmog'idagi e, yulduzlardan biri mana shunda hozir e, giv konkurs ketyapti siz ham o'zizga nimalarni qabul qilib olisha giv konkursi qisqasi bitta o'q bilan ikkita quyoqni o'ldirishingiz mumkin mana shunda o'n ikti подписчики и bu yerda giv konkurs ikkinchi profilda giv konkurs o'tkazilayotgan ikkinchi profili mana mana bu yo'q bu emas ekan qisqasi balkim shuni nimasini tanlab turib

eng mashhur insonlardan biza beshtasini işte tanladik nostalgiya buni ham bosib qo'yamiz morgenshteyn alisher morgenshteyn buni bilasizlar endi bu yerda chiqamiz endi o'zimizni o'zbek yulduzlaridan tanlaymiz o'zbek yulduzlaridin mana bu yerga yozamiz aytaylik kimni hozirgi kunda так durdona uningchu uni akkaunti dirdona qurbonova eng ko'p kuzatiladigan yulduzlardan yosh buni подписчикlariga kiramiz mana подписчикlari bundan boshidan o'ttiztasini belgilaymiz bir ikki uch to'rt besh olti yetti sakkz to'qqiz ekan bunday qilamiz o'nta chiqdi mana shu uch marta ko'tarib belgilanmiz mana bularni belgilab olganimizdan so'ng so'ngbuar belgilab olamiz и o'zimizni nimaga akkauntga qaytamiz endi mana ko'rdingiz qaytib turib обновение qilmaymiz bir ming besh yuz yetmish yettita подpiscчик bor menda обnовенia qilgandan so'ng o'sha подписчикlar ko'payishini o'ziz guvohi bo'lishingiz mumkin hozir besh minut kutishimiz kerak o besh minut kutdik deylik besh minut kutib besh minutdan keyin nechta подписчик qo'shilganini o'zigiz guvohi bo'lishingiz mumkin ubitta pодписчик qo'sish bitta bo'lsa ham buni ea ko'pchilik biladi e ular hozir soat uch bo'lgani uchun ayni ko'pchilik instagram o'tiradigan vaqtimiz shuning uchun kechki paytlar buni qilsangiz eng ko'p подписчик izga qo'shilishi mumkin kamida o'nta o'n beshta yigirmatagacha pодписчик qo'shilishingiz mumkin keyinchalik padpiskи o'giz podpiska bo'lgan nimalardan aytaylik o'zigiz tanlab tanlab kerakli nimalarni chiqib ketishingiz mumkin shunday azizar mana kim подpиsка bo'lgani ko'riladi mana zorro nol yetti yetmish yetti подписались на ваш обновени n bu kishi podpiska bo'lgan bizani kanalimizga и keyin sizni kanalingizda подpisчикlariniz ko'payib ketavergandan so'ng viom qilnmasligi uchun i mana bu yerga настройка tugmasiga kirib безопасной degan joy bor безопасной joyga kirib mana men buni двухфакторный deydi men buni buniвключен buni yoqib qo'yganman sizlar ham xuddi mana shu joyda yoqib qo'yishlaringiz kerak mana mana shu yerga sizga kod keladi telefoningizga o'sha kodni qo'yib yoqib qo'ysangizlar hech kim sizni kanalingizni akkauntingizni vom qil olmaydi mana shu tomonlari ham bor mana shu narsani men yoqib qo'yganman demak sizlar ham buni yoqib qo'ysangizlar maqsadga muvofiq bo'ladi и keyin bu yerda siz qo'shimcha akkaunt ochishingiz mumkin bu buni biznes akkaunt qilib olib turib qo'shimcha ya'ni menda xuddi shunday narsa bor mana qo'shib tepada turibdi snиmaт akkaunt ho ikkinchi bu meni ikkinchi akkauntim bundaea kamroq mana bu giv konkurs bo'lganda yoki boshqa endi bunga ham ochib qo'yibman kerak bo'ladi чтобы deb и bu ikkinchi akkauntda ham xuddi shunday ikkinchi akkauntingizni ham ochib qo'ysangiz masaatga muvofiq bo'ladi albatta kodingizni unutmagan holda do'stlar sizlarga ushbu videom judayam foydali bo'ldi deb o'ylayman hammalaringizga kattakon rahmat sog'lik omonlikda ko'rishguncha layk like, bosishni işte, unutmanglar qo'llab quvvatlab turisizlar sizlardan judayam minnatdorman